Davlatimiz rahbarining Qoraqalpoq xalqining buyuk shoiri Ajinyoz Qo'siboy o'g'li tavalludining 200 yilligini keng nishonlash to'g'risidagi qarori shoir ijodini qayta jonlantirishiga turtki bo'ldi va shu kunlarda hujjat ijrosi yuzasidan ko'plab tadbirlar tashkil qilinyapti. Berdak nomidagi Qoraqalpoq Davlat Universitetida Ajinyoz Qoraqalpoq adabiyoti iftixori nomi ostida tashkil etilgan xalqaro ilmiy amaliy anjuman shular jumlasidan. İki gün devam etken anjumanga ko'plab Turkiy davlatlardan shoir va yozuvchilar olimlar qatnashdi. Xususan Turkiya, Ozarbayjon Respublikasi, Qirg'iziston hamda Qozog'istonlik olimlar o'z ma'ruzalari tarjima qilingan asarlari bilan ishtirok etishdi. Chunki Ajinyoz asarlari Turkiy davlatlarini birdamlikka chorlaydi. Yurt ravnaqi, mamlakat rivoji, millatlar aro do'stlik mavzularini tarannum etadi. Yoshlarga ta'lim, tarbiya, bilim berishga chaqiradi. Butun insoniyatni go'zalliklar yaratishga chorlaydi. Shu bois davlatimiz rahbarining Ajinyoz shoirning 200 yilligini keng nishonlash to'g'risidagi maxsus qarori qabul qilingan bo'lsa, ushbu sanani belgilash UNESCO'ning xalqaro ko'lamda nishonlanadigan sanalar ro'yxatiga ham kiritilgan. Ajinyoz qator turkiy tillarni bilgan, 16 yoshida Alisher Navoiy asarlarini chuqur o'rgangan. Shu sabab uning asarlari har tomonlama yutuq hisoblanadi. She'rlari nafaqat mazmunan yuksak baholanadi, balki tarkibi, jumlalarning mahrona qo'llanilishi bilan ham ajralib turadi. Ajinyozning chiqarmalari, masalan, Ay alifkum ah yüzündür aynı alam anvari bir belin qıpşadıl var göz qanan şaxlavali deyib atalatğan ay alif birikel şarmalarında şair Qaraqalpoq bu bir sulugusun tarifin arab alpestikarında jağaşa stilde dürütken şar dürütpe şarma dürütken sonmen birge bular xala ajinyoz şair xalqtı savatlandıruğa ilimli boluğa bilimli boluğa jaslardı oquğa ilimge şaqıradı kamil insan boluğa tarbiyalaydı. Anjumanda Ajinyoz asarları bo'yicha turli ma'ruzalar tinglandi. Uning asarları turk, qozoq, ozarbayjon tillarida yangradi. San'atkorlar tomonidan kuy qo'shiqlar ijro etildi. Shuningdek turli ko'rgazmalar hamda tanlovlar ham o'tkazildi. Bir so'z bilan aytganda, go'yoki butun turk tillarini birlashtirgan Ajinyoz asarları qayta tilga kirdi va butun insoniyatni go'zalliklar sari chorladi. Amina Qurbonyozova, Azamat Mirzabekov, Qoraqalpog'iston yoshlar.